Mamlakatimizda ta'lim-tarbiya berish sifatini oshirish, sohada yangi texnologiya va innovatsiyalarni joriy etish borasida qator yangi islohotlar amalga oshirilmoqda. Muhtaram prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan ezgu g'oya asosida bu sohada katta ishlar amalga oshirilmoqda. So'nggi yillarda hududlarda ko'plab zamonaviy maktablar barpo etildi. Prezident maktablari, ijod maktablari hayotimizga kirib keldi. İxtisoslashtirilgan maktablar tarmog'i kengaytirildi. Yangi darsliklar va o'quv qo'llanmalari yaratildi. Joriy yilning 13-fevral sanasida Amudaryo tumani 76 sonli maktabda Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi boshlig'i polkovnik Muxtor Yusupov ishtirokida tashkil etilgan yig'ilish ham hududda ta'lim sifatini yanada rivojlantirishga bag'ishlandi. Yig'ilishda tuman hokimi o'rinbosari Nodir Kamolov, tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i Yalg'ash Shomurodov, Milliy gvardiya tuman bo'limi boshlig'i podpolkovnik Baxtiyor Atajanov qatnashdilar hamda ovul va mahallalar mas'ullari, ota-onalar, barcha maktablar direktorlari va direktor o'rinbosarlari, o'qituvchilari onlayn ishtirok etdilar. Uchrashuvda davlatimiz rahbarining joriy yil 5-fevral sanasida o'tkazilgan ijtimoiy sohaga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishida belgilab berilgan ustuvor vazifalar xususida so'z yuritildi. Qayd etilishicha, maktablarda og'riqli masalalardan biri bu tarbiya va ma'naviyat bo'lib, o'tgan yili voyaga yetmaganlar 3,5 mingta jinoyat sodir etgan. Shundan 2280 nafarini maktab o'quvchilari tashkil qiladi. So'rov maktab direktoridan bo'layotgani, lekin bolalar masalalari bo'yicha milliy komissiyaga mas'ul hokimlar har hafta bitta maktabga borib, o'quvchilarning sharoiti va tarbiyasi bilan shug'ullanmayotgani, shu munosabat bilan maktablardagi inspektor-psixologlar shtati Ichki ishlar vazirligidan Milliy gvardiya tizimiga o'tkazilishi belgilandi. Shuningdek, yig'ilishda o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash orqali ularda huquqbuzarlikka qarshi immunitet yaratish bo'yicha tizimni qilish zarurligi, o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish va kasbga yo'naltirish, tarbiyasi va o'qishida muammo bo'lgan o'quvchilarning ota-onalari va mahalla faollari bilan birga ishlab, muammolarni yechishga qaratilgan aniq choralarni amalga oshirish zarurligi qayd etildi. Mahalla raislari har oy maktablarda ota-onalar bilan uchrashib, mahalla va maktabdagi muhitni muhokama qilishi maqsadga muvofiq ekani ko'rsatib o'tildi. Maktablarda o'quvchilarning davomadini ta'minlashga mahalla, ota-onalar, maktab birdek mas'ul ekanligi, farzandlarimizga o'z vaqtida to'g'ri va yetarli ta'lim-tarbiya berish orqali ertangi kun uchun barkamol avlod yetishtirishga zamin yaratilishi xususida so'z yuritildi. Shuningdek, maktabga moslashish va kitobni sevishga o'rgatish, yaxshi xulqli bo'lish, atrofdagilar bilan muloqot qilishni o'rganish va bilim olishga kuchli ishtiyoqni shakllantirish, kasb tanlash, jamiyatga moslashish, katta hayotga qadam qo'yish borasida farzandlarga yo'l-yo'riq berish zarur ekanligi ta'kidlandi. Muhtaram prezidentimiz ta'biri bilan aytganda, yuqorida aytilgan tashabbuslar amaliyotda yo'lga qo'yilsa, ota-onada mas'uliyat, o'qituvchida majburiyat, o'quvchida ishonch, ta'lim va tarbiyada sifat, mahallada esa nazorat bo'ladi. Ma'lumki, is gazi rangsiz, hidsiz, ko'p uchraydigan zararli birikma, tabiiy gaz, yoqilg'i, ko'mir, o'tin cho'g'lari to'liq yonmasligi yoki chala yonishi oqibatida vujudga keladi. Insonlarning hayoti xavf ostida qolishiga sababchi bo'ladigan is gazidan zaharlanish holatlari esa aksariyat hollarda xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik va e'tiborsizlik natijasida kelib chiqadi. Joriy yilning 12-mart kuni Amudaryo tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan so'nggi paytlarda ko'p sodir bo'layotgan is gazidan zaharlanish va uning zararli oqibatlarining oldini olish bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni belgilab olishga qaratilgan yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari polkovnik Mahmud Seydullayev, tuman hokimi o'rinbosari Bahodir Yernazarov, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i kapitan Zafar Ahmedov, gaz ta'minoti korxonasi tuman bo'limi boshlig'i Jasur Yermetov, elektr ta'minoti korxonasi tuman boshlig'i Mansur Xudoybergenov, Milliy gvardiyaning tumandagi qo'riqlash bo'limi xodimlari hamda ishchi guruhning boshqa a'zolari ishtirok etishdi.
Yig'ilish davomida joriy yilning 9-mart kuni Farg'ona shahri Ahmad Yassaviy ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqarolarning is gazdan zaharlanish oqibatida vafot etganligi to'g'risida ma'lumot berilib, amalga oshirilishi lozim bo'lgan profilaktik chora-tadbirlarni yanada kuchaytirish kerakligi bo'yicha tegishli vazifalar belgilab olinishi kerakligi ta'kidlandi. Amudaryo tumanida ham 2023-2024 yillarining kuz-qish mavsumi davrida har xil turdagi favqulodda vaziyatlarning oldini olish maqsadida tuman hududida joylashgan yakka tartibdagi hamda ko'p kvartirali turar joylarda isitish qurilmalari va ularning dudburonlarining sozligiga mahalla faollari ishtirokida har bir xonadonlarda o'rganish ishlari olib borilayotganini o'rganishlar jarayonida aniqlangan kamchiliklar tegishliligi bo'yicha joyida bartaraf qilinayotgani ma'lum qilindi. Shu bilan birga tuman hokimligida tuzilgan favqulodda vaziyatlar bo'limi, gaz, elektr tarmoqlari va boshqa tegishli idoralar vakillaridan iborat ishchi guruh tomonidan tungi vaqtda ijtimoiy soha obyektlarining holati o'rganib chiqilayotganligi e'tirof etilib, o'rganish davomida joylardagi mas'ullarga tavsiyalar berilayotgani, ma'lumotnoma rasmiylashtirilgan holda Qoraqalpog'iston Respublikasi favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga nazorat uchun kiritilayotganligi e'tirof etildi. Bu boradagi ishlarni yana davom ettirish, fuqarolarga is gazdan zaharlanishning oldini olish bo'yicha profilaktik tushuntirish ishlarini yanada jadallashtirish kerakligi, ularga eslatma materiallari tarqatilib, xavfsizlik qoidalari to'g'risida ma'lumotlar berilib borilishi lozimligi aytilib, tegishli vazifalar belgilab berildi. Shundan so'ng Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Mahmud Saydullayev tomonidan xizmat qilayotgan harbiy va texnik xizmatchilar ularning oila a'zolari uchun sayyor qabul o'tkazdi. Sayyor qabulda Amudaryo tumani Favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlarining sohadagi muammolar yuzasidan murojaat va takliflari tinglandi. Bayon etilgan masalalar yuzasidan murojaatlar mas'ullar ishtirokida ko'rib chiqildi. Asosiy e'tibor murojaatlarni o'z vaqtida hal etishga qaratilib, mutasaddi rahbarlarga aniq vazifalar yuklatilib, ushbu topshiriqlarning ijrosi nazoratga olinishi ta'kidlandi. Har bir bola iqtidor egasi bo'lib tug'iladi. Uning iqtidorini yuzaga chiqarish esa ota-ona va maktabgacha ta'lim, umumiy o'rta ta'lim muassasalari xodimlari zimmasidadir. Bolalarning ilmli, aqlli va yetuk bo'lib voyaga yetishi jamiyat taraqqiyoti uchun ham zarurdir. Shuning uchun o'qituvchi murabbiylar iqtidorli o'quvchilarni aniqlashi, ularni shu yo'nalishda rivojlantirishi, uni yuzaga chiqarishga intilmoq lozim. Buningdek sharafli vazifani ado etish yo'lida harakat qilayotgan Amudaryo tumanidagi 44-sonli maktab o'qituvchilari ko'pgina yutuqlarga erishmoqdalar. Muassasa binosi quvvati 464 nafar o'quvchi o'rniga mo'ljallangan bo'lib, hozirda 495 nafar o'quvchilarga 46 nafar o'qituvchilar ta'lim-tarbiya berishmoqda. Ularning 12 nafari kasb malakasiga ko'ra oylik ustamaga ega. Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyat amalga oshirayotgan bilimli va ma'naviyatli yoshlar bilan 3-chi Renessans sari grant loyihasi ish rejasiga muvofiq ularning bir guruhi bilan yaqindan tanishdik. Maktabning 11-chi sinf o'quvchisi Rayhon Nazarboyeva iqtidorli, intiluvchan, umidli yoshlardan biri. U a'lo xulqi, fan asoslarini puxta egallayotganligidan o'qituvchilarning e'tiboriga tushgan. Shu boisdan ular Rayhon bilan darsdan tashqari alohida ham shug'ullanishadi va dars mashg'ulotlari davomida olgan bilimlarni mustahkamlaydilar. Rayhon badiiy kitoblar o'qishni ham yaxshi ko'radi. U yosh kitobxon ko'rik tanlovining quyi bosqichlarida g'olib bo'lib, tuman bosqichida ishtirok etdi va faxrli 2-o'rinni egalladi. Asosiy fanlar olimpiadasining tuman bosqichida ona tili va adabiyot fandan ishtirok etib qayd etgan natijalarga ko'ra kuchli o'ntalikka kirdi. Rayhon Nazarboyevaning o'z kelajagi uchun belgilagan orzulari yuksak. Boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi bo'lib, jajji o'g'il-qizlarni ilmlar dunyosi sari yetaklash, o'qib, bilim olishga qiziqtirish, iqtidorlarga ko'ra rivojlantirish. Mazkur maktabning 2-sinf o'quvchisi Dilnura Ahmadjonova esa a'lo o'qish bilan birga tuman sport maktabining gimnastika to'garagida badiiy gimnastika bilan shug'ullanadi. Bu jajjigina qizaloqning O'zbekiston mahallasidan Mang'it shahriga qatnab ustozi Shahodat Rajab va mashg'ulotlarda ushbu sport turini nechog'lik yaxshi egallayotganini, turli musobaqalarda erishgan natijalari yaqqol ko'rsatib turibdi.
U 2023 yılda Toshkent shahrida Veseli Zvezdichki nomli 2009-2019 yillarda tug'ilgan qizlar o'rtasida o'tkazilgan badiiy gimnastika bo'yicha respublika ochiq turniri, Urganch shahar, Nukus shahar, Bog'ot tuman sport maktablari o'tkazgan ochiq birinchilik musobaqalarining g'olibi. Kelajakda sportchi bo'lishni niyat qilib mashg'ulotlarni puxta o'zlashtirayotgan qizaloq o'z natijalari bilan tumanimiz sport sharafini yuksaltirishni niyat qilgan. Tuman sport maktabining gimnastika to'garagida badiiy gimnastika mahoratini qunt bilan o'rganayotgan iqtidorli qizlarning biri Sevinchoy Gulimbetovadir. U 44 sonli maktabning 3 sinfida o'qiydi. 3 yildan beri darsdan bo'sh vaqtlarida O'zbekistondan Mang'itga qatnab, tuman sport maktabida murabbiy Shahodat Rajabova rahbarligidagi badiiy gimnastika guruhi mashg'ulotlarida qatnashadi. O'z mahoratini oshirishga sidqidildan intilayotgan qizaloqning sportda erishgan yutuqlari ko'pchilikka ibrat bo'lgulik. Xususan u sport malikalari qish ertagi respublika musobaqalarida 1-2 o'rinlarni Beruniy tuman sport maktabi, Navoiy shahar sport maktabi, Nukus shahar 1 sonli sport maktab ochiq birinchiliklarda faxrli o'rinlarni egalladi. 2023 yil Veseli Zvezdichki nomli respublika musobaqasida 1, yangi yil sarguzashtlari respublika ochiq turnirida 2 o'rinni yengib oldi. Uning hisobidagi medallar shodasining 9-tasi 1 o'rin uchun berilgan. Sevinchoy o'zi erishayotgan g'alabalar zamirida murabbiyi Shahodat Rajabovaning o'zining sport bilan shug'ullanishiga sharoit yaratib bergan ota-onasining e'tibori, g'amxo'rligi borligini faxr bilan aytadi. Orzulari osmon qadar yuksak O'zbekiston mahallasining bu iqtidorli qizlarining kelajagi porloq bo'lishini tilab qolamiz. Alp o'g'lonlar o'lkasi bu ko'hna to'ron, qalqonlari, qanotlari ilm isteng. Yarim asr bunyod etgan sohib qiron Alisherning avlodlari ilm isteng. Buyuk shoirimizning mana shu satrlari bugungi kundagi, nafaqat bugungi, balki butun bir davrdagi ma'rifat ahlining, ziyo ahlining bir shioridir. Kitobxonlikka, ta'lim tarbiyaga davlatimizning, yurtimizning berayotgan juda katta e'tibori biz ustozlar uchun juda quvonchli bir hodisadir. Ayniqsa har bir tumanda, har bir maktabda, butun davlatimiz miqyosida o'tkazilayotgan kitobxonlik musobaqalari bugungi kunda yoshlarimizning kitobga bo'lgan mehrini, hurmatini, qiziqishini oshirishga katta bir zamin yaratmoqda deb o'ylayman. Yoshlikda olgan bilim toshga o'yilgan naqshdir deydilar. Shuning uchun neki bilim, neki ilmni faqat mana shu bolalikdan, o'quvchilikdan, yoshlikdan o'rganilsa, butun umr mana shu o'quvchilarni, insonni tark etmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun bizning maktabimizda ham mana shunday savobli ishlar, kitobxonlik, boshqa sport sohalaridagi ishlarga ham juda katta e'tibor berilmoqda. Bu sohada ayniqsa men aynan o'zim ona til adabiyot o'qituvchisi bo'lganimdan keyin ayniqsa kitobxonlik sohasiga juda e'tibor bergim keladi va o'quvchilarni juda katta e'tibor bilan butun diqqatini har bir badiiy asarga, har bir o'qilayotgan she'rga, har bir hikoyaga, uning mazmuni, g'oyasi, qahramonlarning taqdiriga juda ham qaratgim keladi va qaratib boraman deb o'ylayman. Shu jumladan o'quvchilarimiz ichida ayniqsa mana shu 11 sinf o'quvchimiz Nazarbayeva Rayxonaning tuman miqyosida o'tkazilgan kitobxonlik musobaqasida faxrli 2 o'rinni egallashi mana shu harakatlarimizning eng samarali ko'rinishidir deb o'ylayman. Bu qizimiz albatta hamma fandan ham yaxshi, hamma fanning ichida ayniqsa o'zi sevgani va qiziqqani ona til adabiyot fani. Men uni darsdan tashqari paytlarda ham ona til adabiyot fanidan mana shu oliy ta'lim muassasasi uchun tayyorlov sifatida ona til adabiyot fanidan qo'shimcha tayyorlab boraman. Mana shu jarayonda ham bu qizimizning nihoyatda adabiyotga qiziquvchanligi, har bir ma'lumotga o'ta qiziqib e'tibor bilan qarashi, har bir ma'lumot haqida qo'shimcha narsalar izlashi uning nihoyatda bir kelajakda yaxshi inson, yaxshi ustoz bo'lishidan darak beradi deb o'ylayman.
Çünkü bazı paytlarda, meşgulat paytada, hatta min bilmegen malumatlarını tapıp gelip, ustaz bilesiz mi, mana şundayken, deyip turuşları beni nihayette kuvantıradı. Ana şu okuvçularımızın galabaları, onların yutukları bizim yutuğumuz, bizim fakhrimiz deyip oylayman. Men kelajakda mana shu o'quvchimizga, nafaqat unga, balki ilm olish sohasida harakat qilayotgan hamma o'quvchilarimizga faqat omad, intilish, qiziqishlari hech qachon so'nmasligini, mana shu maktabni bitirgandan keyin albatta oliy o'quv yurtlariga kirib, ota-ona ishonchini, maktabimiz ishonchini qolaversa bütün vatanining ishonchini oqlashlarini chin ko'ngildan istardim. Bugungi kunda yoshlarning har xil yaxshi har tomonlama kamol topishi uchun davlatimiz shu darajada yaxshi sharoitlar yaratilganki, bu sharoitlarga qarab turib odam beixtiyor "Eh, sening yoshliging menda bo'lsaydi" deb yuborasan. Mana shu yoshlik yana qaytib kelsa, yana nimalarnidir izlanging, yana nimalargadir erishgin keladi odam. Men har bir ustoz nomidan, hamma ustozlar nomidan o'quvchilarimizga faqat va faqat ezgu niyatlar tilayman. Ilm yo'lida hech qachon adashmasin, yuksalishdan to'xtamasin.